oson deb o'ylamang erkak zotiga. Bir umr mushkul o'tishi mumkin. Nogahon minsa u g'azab otiga, shaytonni bo'g'zidan tutishi mumkin. Azaldan podshoga berilmas buyruq. Erkakni erkidan bo'ling ehtiyot. Ehtimol ayoldek 40 ta joni yo'q. Lekin sabri sanalsa 40 mingdan ziyod. Oson deb o'ylamang erkak eliga. Umri shamoldayin hayoldan tezroq. Yuzga ajin tushar aso beliga. Sochlari oqargay ayoldan tezroq. Eh biz ojizalar, haqiqat qani? Deymiz sizga mehr bizdan yuqqan deb. Unutib gohida chap qovurg'ani aytamiz erkakni ayol tuqqan deb. Siz onam, siz singlim, gulgun yanoqmiz. Chiroyimiz shandon oy bisotidan. Ehtimol podsholar chiqqan sanoqsiz. Payg'ambar chiqmagan ayol zotidan. Bemehr atamang, yuzlar so'z demas. Mehrini 40 mingta sabridan izlang. Uning kulgusini labidan emas, yuragidan izlang. Qalbidan izlang. Tilsa faqatgina bag'rindilar u, lekin jafo jahdida tig'lay olmaydi. Azob, uqubat, dardni bilar u, faqat bizga o'xshab yig'lay olmaydi. Oson deb o'ylamang erkak ahliga. Siz suyguncha ko'ngli so'lib bo'lgaydir. Fido aylang jonni g'azab jahliga. Kulmay yashab bir kun, kulib o'lgaydir.